Sağ salamat mısınız azizlerim? Mana asliyatingni anglaydigan master klassimni boshladim. Aynan ijod qilgan mahalda ijodimizni boshladik. Asliyatingni anglaydigani bu asozimiz, ya'ni ongli yashash degani. Siz o'zingizdagi ongli yashashni mana shu 5 kunlik mana onlayn jonli efirlarimdan jonli efirlarimdan ko'rib anglay boshlaysiz. Asliyatingizni, o'zingizni, asl xohishlaringizni, o'zligingizni anglay boshlaysiz. Kamerani shunday joylashtirib olaman. Mana endi joylashdi. Ozgina. Mana boshlab oldik. Hammangiz sog'-salomatmisizlar? Mana shu boshlangan ishlarimizga xayrli bo'lsin. Ya'ni mana shu 5 kunlik master klassda darslarimda siz nimalarni o'rgana olasiz, nimalarni siz hayotingizda qo'llay olasiz, qanday praktikalarni qo'llay olasiz, mana shu haqida gaplashamiz. Aynan bugungi master klassimizda, ya'ni darsimizda insonning asliyatini anglash bo'yicha, ongli yashash bo'yicha, yer o'yinlariga qo'rilmasdan va bog'lanmasdan yashash bo'yicha master klassimni olib boraman. Bunda hozir men sizga chizmalar qilib, gapirib tushuntirib beraman. Aynan asosini yashaganingizda siz bilasizki, hech narsaga bog'lanmaysiz. Na turmush o'rtoqqa, na pulga, na farzandga, na uy joy, hech narsaga bog'lanmasdan siz o'zingizni, asliyatingizni, asosiyligingizni eslaysiz, o'zingizni anglay boshlaysiz. Ya'ni ko'pchilik insonlar bilan suhbatlashganda sayohat qilish xohlaydi, lekin pulga bog'laydi. Pulim bo'lsa sayohat qilaman deydi. Turmush o'rtog'iga o'zini ish misol uchun munosabatlariga bog'laydi, farzandlariga bog'laydi va o'zini unuta boshlaydi. Nimaga qattiq bog'lansangiz, nimaga qattiq qattiq bog'lansangiz, unga ishonsangiz nimagadir, mana o'zingizga ana shu bog'lanish bo'ladi. Siz o'zingizni unuta boshlaysiz. O'zligingizdan unuta boshlaysiz. Ya'ni biz har doim ongli yashashimiz lozim. Ya'ni o'zimizni o'zimiz anglab, o'zimizni asl his-tuyg'ularimizni anglashimiz lozim bo'ladi. Mana shuning uchun aynan mana shu 5 kunlik master klassimni sizga taqdim etaman. Bunda siz pul, munosabatlar, sog'liq, qalb kasbi, hamma narsa bo'yicha ma'lumot olasiz. Nima uchun siz uyg'onishingiz uchun siz bog'langansiz, hayotingizda juda ko'p muammolar bo'ladi. Sababi sizni uyg'otish uchun bo'ladi. Ya'ni uyg'onsan, bu hayotda o'zingni angla, san bu hayotda o'zingni asliyatingni angla, boshqa hayot uchun san kelgansan deb hozir men anaqani ham bemalol savolinglarni berishingiz mumkin. Sizni ruh tilingiz ham juda qattiq bo'ladi. Ya'ni siz ong darajangiz, qalb darajangiz, ruh darajangiz qattiqlasha boshlagandan keyin, chunki siz o'zingiz asliyatingizni eslolmaysiz, sizni xohishlaringizni, siz faqat boshqa narsalarga bog'langan bo'lasiz, boshqa insonlarga bog'langan bo'lasiz va o'zingizni unuta boshlaysiz, o'zligingizni, asliyatingizni unuta boshlaysiz va shundan keyin hayotingizga birin-ketin muammolar kirib ketiladi. Muammolarni kirishi sababi sizni ruh tilingiz shunaqa bo'ladi. Ya'ni siz hayotingizga eng karmik vaziyatlarni tortib olasiz, eng yomon vaziyatlarni tortib olasiz va shu vaziyatlarda siz qo'rila boshlaysiz. Mana shu vaziyatlarda avtomat hayotingizda muammo bormi, kasalmisiz, siz asliyatingizni, o'zligingizni unutgansiz degani, siz o'zingizni borlig'ingizni unutgansiz degani. Ruh tilini qanday o'zgartirish mumkin? Ruh tilini hayotsevarlik orqali, o'zingizni qiziqishlaringizni topish orqali ruh tilingiz o'zgara boshlaydi. Ko'pchilik insonlar karpanman uchburchagi bor, ya'ni mana shu uchburchakda yashay boshlaydi. Zolim, qurbon, jertva obrazi va jabrlanuvchi, qutqaruvchi. Mana shu uchtada boshqa insonlar
o'ynashni boshlaydi. Ya'ni mana shu o'yin o'zlariga yaratadi-da, o'zini hayotidagi barcha vaziyatlarni unuta boshlaydi. Men hozir mana sizga chizib ko'rsataman. Mana shu o'yin bo'yicha o'zlariga hayot taqdirlarini yarata boshlaydi. Aynan biz hozir taqdiringni, o'z taqdirimni yarataman retritini 6-chi kuni o'tdi. Endi 7-chi kuniga keldik. Mana birinchisi qurbon obrazi. Jabr qurbon jabrlanuvchi zolim qutqaruvchi. Bu hayotimizda mana shu 3ta rolimiz, mana shu 3ta rolda biz aylanib yuramiz. Bir bunga o'tib olasiz, bir bunga o'tib olamiz, bir bunga va ruh tiliz mana shu asosda bo'lib ketaveradi. Ya'ni qurbon zolim, zolim obrazidan chiqa olmay qolasiz va o'zingizni asliyatingizni unuta boshlaysiz. Ongli yashashdan, chunki bular ssenariysi tayyor. Tayyor bularga anglanish, o'zini asliyatini anglash, hayotda o'zini maqsadini anglash bu hech qanaqa yaratmaydi. Bular faqat o'zini mana shu obrazda, tasvirda, ongda mana shu hayotda yashay boshlaydi va birma-bir obrazlari almashadi. Hayotdagi va insonlarga ham hayotdagi mana shunaqangi insonlari hayotiga olib kirib va baravariki yer o'yinlarda o'ynashadi. Asliyatingni angla degan master klassimiz sababi ham mana shu hayot sevarlikni oshirish, o'z qiziqishingizni topish va sizni hozirgi bo'layotgan vaziyatlaringizni ongli darajada o'zingizni anglab mana men audiolarim, videolarim orqali o'zingizni anglab mana shu albatta bundan chiqish uchun o'zingizni kuch, iroda va ongli ravishda bularni o'zingizda topishingiz lozim, ya'ni anglashingiz kerak bo'ladi. Anglagan insonni ong darajasi, tana darajasi umuman elastikchi bo'ladi. Moslashuvchan bo'ladi. Har bir holatimiz, har bir fikrlarimiz illyuziya bu sarob. Biz nimaiki qotirib qo'ygan bo'lsangiz, nimaniki o'ylab, fikrlab, pulsizlik bo'yicha, turmush o'rtoq bilan munosabat bo'yicha har bir kasalman, bu sizni sarobiy o'y-fikrlaringiz degan illyuziya bo'ladi. Nima vaziyatingiz ketmayaptimi? Demak, siz o'sha o'y-fikrlarni saroblarni har doim miyangizda aylantirasiz degan va hayotingizda mana shu sarobiy fikrlar bor bo'lgani uchun shu vaziyatlaringizni yaratgansiz degan. 5 kunlik master klassimda sizda bu qanday anglanishi va bular bilan qanday kelishishi, o'zingizni obrazingizni, ya'ni hayotdagi asliyatingizni anglash, ongli yashash obrazingizni yaratish, o'zingiz anglay boshlaysiz. To'g'ri bunda ong birinchi juda qattiq qiynaladi. Ko'pchilik insonlarga mana dars o'tib, ko'ch reditlarimda tasavvur qilib qilolmayapman deydi. Ongim qiynalyapti deydi. Menga qiyin deydi chunki biz mana shu hayotimizdagi ssenariylarga o'rganib qolganmiz va hayotimizga har bir insonni mana shu ssenariy orqali jalb qilamiz. Agar siz zolim bo'lsangiz, jabr deydani tortasiz, jabr deydi bo'lsangiz, zolimni tortasiz. Bu ikkita roldan charchaganingizdan keyin qutqaruvchi roliga o'tib olasiz, mana shu rolga. Asliyatingni angla bo'lsa, sizni bu rollardan avtomat ravishda o'zingiz ongli ravishda misol uchun proработкалар orqali ya'ni o'zingizni holatingizni anglash orqali siz hayotingizni mana shu o'zingizni asliyatingizni anglay boshlaysiz. Asliyatingni angla degani bu o'zingizni anglash degan. Mana shu uchburchak karpanmandan chiqib siz mana o'zingizni hayotingiz erkin yashaysiz. Bizda ko'pchilik ayollar aytadi, "Men erkin emasman, turmush o'rtog'im menga hech narsaga ruxsat bermaydi." Misol uchun, men ham psixolog bo'lib yurtaman, ham inkluziv faoliyat o'rganaman. O'ziga o'zi ruxsat bera olmaydi. Hali ong darajasi ruxsat bera olmaydi. Hali bu hayotini yaratish darajasini o'ziga aniq qila olmaydi. Uzr. Yaratish darajasini o'ziga hali ruxsat bera olmaydi. Ya'ni mana shu hozircha mana shu obrazda yashash ongida yashaydi. Mana shu bir kun qarasangiz noliydi, qaysidir inson hayotiga tortib oladi zolim, uni qiynaydi va jabr deydalikdan qutqaruvchi ekan bu.
Qurban mana jabr deydalikdan qiynaladi, rasa qiynaladi. Jabr deydi insonni albatta qiynaydigan zolim insonni hayotiga ssenariylar orqali, dasturlar orqali tortib oladi va ikkala dasturdan to'yinadi on. Jiddi to'yinadi, zolim bo'lishdan ham to'yinadi, jabr deydi va qutqaruvchi o'rtasiga bo'lib yuradi. O'shanda ham u inson asliyatini angla olmaydi, faqat qutqaruvchi bo'lib yuradi. Turmush o'rtog'i uchun qutqaruvchi bo'ladi, farzandlari uchun lekin o'ziga unutadi o'sha payt. Asliyatini unutadi. Ongli yashashni unutadi. Ya'ni o'zligini namoyish qila olmaydi. O'zini bu hayotdagi vazifalarini angla olmaydi. Qoldirmaydi. O'zini vazifalarini angla olmaydi va hayotiga turli-turli muammolarda qutqaruvchi ham qanaqa muammolar bo'lishi mumkin qutqaruvchida. Qutqaruvchini ota-onasi ukasi bilan kelinida qutqarib ota-onasini mana shu ssenariyda ular yashayotganda qutqaruvchi obraziga boradi, borib ularni masalasini hal qilib beradi. Ya'ni ota-onamga o'zichalik ukasiga, keliniga yoki akasiga mana sizlar ota-onam qiynayapsizlar deb qutqaruvchi bu birovni taqdiriga aralasha boshlaydi. Va albatta aralashgandan keyin birovni taqdiriga, hayotiga aralashgandan keyin mana shu uch burchakda ichida yana aylanib yuradi. Qutqaruvchi insonlar juda ko'p. O'zingizni holatingizda qutqaruvchi vaziyatlar qaysidir vaziyatlarni angla olasiz, yozib chiqasiz. 10-10 qaysida siz jabr deydalikni his qilasiz, qurbonlikni. Qurbon degani sizni ichingizdan his tuyg'u keladi. Ya'ni sizni turmush o'rtog'ingiz hech narsaga ruxsat bermaydi. Ota-onangiz sizga hech narsaga ruxsat bermaydi. O'zingiz xohlagan kiyimlarni kiya olmaysiz, sayohatga chiqa olmaysiz. Umuman o'zingizni erkin shaxs, ayol sifatida qabul qila olmaysiz. Uning uchun yo siz bu his tuyg'u sizni ichingizda bor degan. Bu hisni biz o'ylaymizki, hamma bizga tashqaridan bizni nazorat qiladi. Tashqaridan bizga nima deydi? Mana shu narsalarni beradi deydi. Aslida bu zolim, mana shu miyamizda qalbdoroy zolim, qurbon qutqaruvchi mana shu obrazlari bor. Shu bu obrazlardan chiqish uchun sizga aynan vaziyatingizni anglash uchun siz vaziyatlaringizni yozib chiqsangiz ham bo'ladi. Mani shogirdlarim ichida ham bor, psixologiyada o'qib turib, mana bu nima deydi rollardan birdaniga chiqa olmaganman. Anglab turgan holatda bo'lsam, lekin on sizni mana shu vaziyatda yer o'yinlariga sizni olib kirib ketadi. Chunki hali tana, ruh, qalb hali bu darajada erkinlik darajasiga kela olmaydi. Hozirgi bu on darajasi uyg'onib qoladi baribir. Uyg'onib qolganda ham lekin siz asosini, asliyatingizni anglab tursangiz, siz birovni vaziyatini, birovni taqdirini, birovni hayotiga aralashib, ularni muhokama qilib, eriz bo'ladimi u nima deydi? qaynana qaynatangiz bo'ladimi, ota-onangiz bilan bizada qizlar mana men shogirdlarim ham bor juda yaxshi ko'radi ota-onasini hayotiga aralashishi ya'ni mana shu qurbon bo'ladi hech ota-onamni ukam yaxshi qaramaydi assalomu alaykum rasmdagi yozuv aniq ko'ryapti mana men sizga tushuntirib beray bu qurbon obrazi zolim obrazi qutqaruvchi qutqaruvchini yozilganda yana chizib yozdiraman. Bemalol savolingizni bering. Mana shu hayotiy ssenariysini beradi. Bilib qo'ying. Agar siz mana sizga ongli yashash master klassimda tushunyapman-da, mana holatimda bizda ham bo'lib turadi. Agar siz ongsiz ravishda ota-onangizni ukangiz qiynayotgani, kelin yaxshi qaramayotganligiga aralashsangiz aralashsangiz qutqaruvchi bo'lib, jabr deydi bo'lib, zolim bo'lib aralashsangiz, mana uchta anaqa bor, o'sha bo'yicha aralashsangiz bo'ldi. Siz o'zingizni akslaringiz bilan, endi ular sizni aksiyasi hisoblanadi-yu, siz o'zingizni akslaringiz bilan urushayotgan bo'lasiz. Agar siz ongli ravishda asosini
Tursiz, asliyatizi anglab durup, bu vaziyette ongli Allohga topshirib yaratuvchini, bu bilasizmi, biz har doim bo'layotgan jarayonlarda yaratuvchi Allohni vaziyatlariga aralashamiz. Ya'ni, ey Allohim, sen nega bu vaziyatda yaratding? Nega meni ota-onamni, ukam bilan kelinim qiynayapti? Nega meni ota-onam bunaqa yashayapti deb biz har doim birovni vaziyatlariga, taqdirlarimizga aralashib, siz o'zingizni asliyatingizni unutasın. Asliyet yani asozunligingizni, o'zingizni bu hayotdagi vazifangizni unutasiz. Bizi ko'pchilik men gaplashgan psixologiyada yuribdi ham hali-hali birovlar hayotiga aralashish bor, birovlarni bilasizmi, bu juda ham qiyin. Chunki siz aralashganingizda birovlarni hayotiga, mayli u ota-onangiz bo'lsin, mayli kim bo'lishidan qat'iy nazar, mana men bu aks desek, oyna bo'ladi. Bu sizsiz. Bu yoqdagi o'zingizni mana shu odamlar, misol uchun hayotiga aralashyapsiz, yo urushyapsiz, qutqaruvchi bo'lyapsiz. Zolim qurbon, siz o'zingizni akslaringiz bilan mana bu aks sizning aksingiz bo'ladi. Mana shu yupqa oynani o'zingizni akslaringiz bilan urushyapsiz degan. O'zingizni akslaringizga zolim qurbonlik qilyapsiz degan va o'zingizni o'zingiz qalb jarohatiga olib kelasiz. Qalb yaralari bo'yicha ham gapirib o'tib ketaman. Insonlar o'zi mana shu asliyatini anglamasdan oldin qurbon, zolim, qutqaruvchi obrazda bo'ladi, qalbiga yaralar oladi. Ya'ni mana shunaqangi ssenariy berib, qiynovchi hayotiga tortib oladi yoki bo'lmasa ota-onasi bilan munosib va qalbida yaralar to'playdi. Bu yaralar sizni asliyatingizni anglashingizni sal qiyroq kechadi. Sababi u yaralar sizni juda qattiq og'riq beradi. Aynan psixologiya, qalbshunoslik nimaga kerak? Mana gilamingiz oppoq gilam. Unga dog' to'kildi. Siz bu gilamni dog'iga indamay bosib o'tib ketursangiz ham bo'ladi. Yoki siz o'sha gilamni yuvish uchun средство vanishlar olib kelib, shu gilam yuvadiganini tozalasangiz ham bo'ladi. Qalb darajangiz ham shunaqa, ong darajangiz ham shunaqa, tana darajangiz ham. Psixologiya, qalbshunoslik. Assalomu alaykum. Savolingiz bo'lsa yozishingiz mumkin. Sizni qalb darajangiz ham ay mana shunday. Sizni o'sha dog' to'kildi degan. Siz bu dog'ni tozalamaguningizcha, siz bu dog'ni yuvmaguningizcha, siz bu dog' bilan ishlamaguningizcha qalb yaralari sizni qalbda turadi va hech qayerga sizni harakatlantirmaydi. Ko'pchilik insonlar savolingiz bo'lsa berishingiz mumkin. Ungacha aslida qalb yaralari bo'lgani uchun ham mana pulga bog'lanadi. Mana pulga bog'lanadi. Nima deydi? Turmush o'rtoqqa bog'lanadi. Bog'lanadi. Mana shunaqangi uyga bog'lanadi. Turmush o'rtoqqa bu tarafdan keladi. Chunki u mana shunday uyga bog'lanadi, mashinaga, hamma dunyoning jamiyki narsasiga bog'lanib chiqadi. O'shalarning oldida, vaziyatlarida turmush o'rtog'i bilan yomonmi? Mana turmush o'rtog'i bilan yomonmi? Sarobiy o'y fikrlarini miyasida yaratgan va shu turmush o'rtog'i oldida, mana shu yomon qalb yarasini oldida, mana bir kun urushingiz, mana kecha urushdingiz, bo'ldi. Bir haftalab miyangizni ko'tarib berasiz shu urush. O'zizam hayolam urushib berasiz. Nega menga bunaq qildi? Nega menga bunaq qildi? Menga nima sababdan? Nimadan? Farzandlarim bilan kelisha olmaslik, doim ularni ko'rsam asabiylashishim nimadan? Mana o'zingizning dasturlaringizdan. Farzandlaringiz sizga aks etib ko'rsatib beradi dasturlaringiz. Siz hali o'zingizni yaralaringizni ko'rsatib beradi farzandlar. Siz uni o'zingizni xatolaringizni ko'rasiz undan va o'sha payt asabiylashib ketasiz. Farzand ota-onani 100% kserokopiyasi. Onadan 80% ssenariy dastur oladi, otadan 20% oladi. Va siz har ularni ko'rganingizda, chunki sizni bu yerda qutqaruvchi zolim bor-ku, aytaman mana. Farzandmi? Mana men bu farzand deb yozaylik.
Çünkü dasturlarınızı prorabotka qilishni bilmaysiz, mana farzand. Siz o'sha dasturingizni ko'ryapsiz, qanday prorabotka qilishni bilmaysiz. Mana shuni oldida har ko'rganingizda asabiylashasiz. Har ko'rgan, chunki siz o'sha dasturingiz oldida qotib qoldingiz degani bo'ldi. Mana shu farzandmi? Nima uchun mana hozir oynani oldingizda dars o'tyapman? Mana spalnimni oynasdi. Siz mana shu oynangizni, aksingizni oldingizni qop ketdingiz degani. Ya'ni siz keyingi vaziyatga o'tishni bilmaysiz. Derecesi hala bunu o'rganmagan, siz aksingizni oldida qolib ketdingiz. Mana akslaringiz, ular sizga dasturlaringiz ko'rsatib beradi. Har bir aks bu farzandingiz, katta farzandingiz. Agar siz ular bilan dasturingizni anglab, bu mana shu dasturim anglayapti, mana shu dasturda man prorabotka qilishim kerak, prorabotkangiz qilib ketsangiz bo'ldi. Bu vaziyat sizga qayta berilmaydi. Farzandingiz mana shu siz asabiylashayotgan vaziyatni sizga ko'rsatmaydi. Tushunyapsizmi? Bizda har doim vaziyatimizda tez. Nima uchun tez o'zingiz? O'y fikrlaringiz sarobiy illyuziya bo'ladi. Tushunyapsizmi? Biz bitta mana shu fikrni o'zimizga nima deydi? Iqrorliklar yaratib olamiz. O'zimizga misol uchun xarakter qilib olamiz. Farzandim agar uylari menda ham bor edi, farzandim agar uylarimni yig'ishtirmasa, men o'zimni yomon his qilardim, urushardim, ularni darsini qilmasa, to'polonlar qilardim. Buni nima qilsa bo'ladi? Bolaligimni qaytarib otdi. O'g'lim asabimni buzadi. Demak, siz ruhiy travma olgansiz ongingizda. Bolalikdagi travma bo'ladi, yozib chiqing bolalikdagi. Agar o'zingiz prorabotka qilolsangiz, ishlolsangiz, siz tushuning, farzand sizda aksiz. U siz bolalikdagi yaralaringiz qolib ketgan, onajonim mana shu yaringiz qolib ketgan, shuni prorabotka qil deyapti. Agar siz o'zingiz prorabotka qilolsangiz, juda ham nur ustiga a'lo nur. Mana shu kanalda, mana shu berilayotgan, mana shu YouTube'da berilayotgan praktikalarni qilolganingizcha qiling. Agar o'zingizga yordam berolsangiz, nur ustiga siz anglab turing, yozing qaysi jihatlari o'g'lingizni asabingizga tegadi. Bilib qo'ying, demak sizni ota bilan hali bolalikka taqalsa otangiz bilan muammoingiz bor va u turmush o'rtog'i bilan davom etgan, uni ham hal qilmagansiz, keyin farzand bilan davom etdi. Uchinchi shaxs o'g'il, aynan o'g'il farzand bilan sizni muammoingiz bormi? Mana men bu o'g'il farzand. Demak, siz ota, turmush o'rtoq, er bilan prorabotka qilmagan. Mani o'g'lim, ikkinchi farzandim o'g'lim ko'rganimda shunaqangi asabiylashtirardi. Chunki mani qalb yarim otamga nisbatan bo'lgan, onamdan misol uchun xafa qilishlar. Ha, hamma audioni eshitib chiqyapman. Eshiting va qo'llang hayotingizda. Mana 5 xil usul bilan inson hayoti biz realizatsiya qilishimiz kerak. Biz ya'ni mana shu qalbimizdagi bo'layotgan jarayonlarni realizatsiya yozish orqali ham amalga oshirsangiz bo'ladi. Otam bilan onamni xafa qilganligi, misol uchun menga ruhiy travma bergan, keyin bu ruhiy travma turmush o'rtog'im bilan davom etgan, turmush o'rtog'imdan juda ham ko'p narsalarni kutganman. Mana misol uchun urush janjal bo'lgan, hamma holat bo'lganda bu bilan ham hal qilmadim, erim bilan vaziyatimni ham hal qila olmadim, bilmadim. Keyin psixologiyaga kirib keldim. Keyin yana qarasam hamma dasturlaringizni ishlab chiqasizda va o'g'lim bilan ham qayerdadir mani asabimni buzadigan joylari bor. Bu mana shu turmush o'rtoq va ota bilan bo'ladigan vaziyatlarni hal qilmaguningiz uchun o'g'lingiz sizga ona mana shu erkaklanishi joyini qabul qilmadingiz yoki sizni mana shunaqangi dasturingiz bor deb qiz o'g'il farzandlaringiz sizga ko'rsatib beradi. Aynan biz farzand jihatdan nima uchun aynan karpaman 3 burchagini oldim. Siz bu vaziyatda farzandlaringiz vaziyatga qarab o'zingizni anglashingiz mumkin. Ya'ni siz hozir qanday nima deydi, ssenariy beryapsiz farzandlar. Hayotingizni o'ylayapsizmi, o'zingiz xohlagan hayotda yashayapsizmi? Yoki siz mana shu vaziyatlarda farzandlar hammasida qovurilib yashayapsizmi? Mana shularni yozishingiz lozim. Yana borliq qonunlari bo'yicha o'zingizni vaziyatlaringiz aks ettirish, misol uchun siz baribir otangiz bilan, turmush o'rtoq bilan vaziyatlaringizni, qalb yaralaringizni, ong travmalaringizni ishlab
Siz bilasizmi, biz 100% ishladik dedik, lekin uyg'onadi. Asosini inson buni anglab turadi. Ya'ni ha, menda hozir shu vaziyat uyg'ondi, yoki menda o'sha ruhiy travmalar olganman, shu vaziyatim. Men buni prorabotka qilaman deb, prorabotka qilib o'zini prorabotkasini qilib ketaverdim. Demak, biz har doim o'zimizni asliyatimizni anglashimiz kerak. Asliyat bu bizni har doim nima deydi, o'zimizdagi yoshlik paytingizdagi sizni ruhiy travmalaringiz, qalb yaralaringiz. Misol uchun, men turmushga chiqib, mana shu davrgacha umuman yoshligimni unutish darajasiga borganmanda, ya'ni unutganimda eslolmasdim. Mana psixologik jarayonlar bo'lib, mana shu mastergeyt, mana shu yozishlarimda, hattoki chaqaloqdagi paytlar, vaziyatlarim ham esimga keldi. Tushunyapsizmi? Biz har doim o'zimizni anglab, men oldingidek asabimni buzmayman, endi farzandlarim dars deb oldim borku, farzandlarimga qarab men aytardim, shunchalik asabimni buzardi. Ha, uni yoqib tashlaysiz, chiqindi yozayotgan bo'lsangiz. Shunaqangi asabimni buzardi, yoki turmush o'rtog'imni shunday ko'rganimda menga bir yoqmaydigan misol uchun gap aytib qo'ysa, men bir haftalab qiynalardim, bir oylab qiynalardim. Biz aslida asliyatimizni o'zimizni anglamaganimiz uchun biz har doim erga, farzandga yopishamiz, pulga yopishamiz. Misol uchun, menda mana inkruzis bora, hamma ayol sayohat qilish xohlaydi, hamma ayol, lekin ular har doim sayohatni pulga bog'laydi. Ya'ni pulim bo'lsa sayohatga chiqaman. Bu hammasi illyuziya saro. Bilasizmi, borliqda berish va olish qonuni bor. Agar siz hayotga berishni bilmasangiz, ya'ni o'zingizni moddiy va ma'naviy o'sha o'y fikrlaringiz orqali o'zingizni mana shu hayotingizni berishni bilmasangiz, siz bizni ongimiz har doim ber deydi. Olishni nazarda tutadi. Siz tasavvur qiling, hamma narsani olyapsiz, karmichiski hamma narsani, yomon bitta narsani menga qani degan ongda turasiz, olish ongida turasiz. Hech qachon sizni hayotingizda energiya balans qonuni ishlaydi, energiya almashmaydi, chunki siz berishni bilmayapsiz. Demak, siz o'zingizni hali asliyatingizni anglamadingiz degan. Siz o'zingizni hali orzularingiz, qalb orzularingizni anglamadingiz degani. Shuning uchun o'sha men aytayotgan jarayonlar aytayotganimki, siz o'zingizni parabotkalaringizni qilib, mana o'zingizni jarayon o'zingizni anglagan holda, men mana shu inkruzisga kirganimda qalbshunoslik bilan inkruzisni birinchi qalbshunoslikni boshlaganman, keyin inkruzisga, keyin kurtosh birdaniga boshlaganmanki, menda orzularim birinchi amalga oshishini xohlaganman. Ya'ni birdaniga olib ketay. Men sayohatga misol uchun ko'pchilik aytsiz, inkruzisga kir, qila olmaydi. Sababi uni hali yaralari turibdi, ong travmalari turibdi. Siz sudyamisiz, boshmisiz, sizni ongingiz parallel ravishda olib keta oladi hamma narsani. Lekin biz har doim nimagadir fikrimizni farzandga, nimagadir erimizga, pulsizlikda hamma narsamizni miyamizni sayohatni xohlaysiz. Siz o'zingizga, qalbingizga, ongingizga bera olmaysiz, sababi sizda pul yo'q. Bilasizmi, 100 ming dollar insonlar xohlaydi. Hamma narsani xohlaydi, men ham xohlayman. Million dollar, lekin ong tushunmaydi buni, qayerdan yog'iladi, osmondan yog'ilarmikan deydi. Kim beradi? Erim beradi. Bilasizmi, biz har doim ongimizni mana shu bitta illyuzionni fikrda ushlab turamiz. Siz o'zingizni sayohat xohlayapsizmi? Siz pulga bog'lamang. Ko'pchilik insonlarga mana inkruzisga kirsang, odam taklif qilamanmi? Menga yoqmaydi, oyiga 100 dollardan yig'ish yoqmaydi, bilyapsizmi? Bunda ham inson berish qonuniga munosabat hech narsa qilgisi kelmaydi. Tasavvur qiling, siz hech narsa qilmaysiz, lekin xohlab yotibsiz. Hamma narsa pul xohlaysiz, er bilan munosabat xohlaysiz, katta million dollarga ochilishni xohlaysiz, lekin siz hech narsa bermayapsiz. Absolutni hech narsa. Hatto noyob qobiliyatlaringiz ham ishlamaysiz, hatto qadam tashagingiz ham kelmaydi. Hattoki nima deydi, o'zingiz o'y fikrlaringiz sizni chiqindi ham yozgingiz kelmaydi, realizatsiya ham qilgingiz kelmaydi. Hamma narsani o'zingizga gubkada shimib olasiz, yomon yaxshi vaziyatlarni ber ongib turasizku, menga qani ong och bo'ladi, qani deganda har doim
karmiçki vaziyatlarni tortib olasiz. Hech narsa qilmagan insonga borliq etadi. Balans qonuni ishlaydi-ku. Sen faqat mendan olyapsan, faqat sen ber, ber, ber deysan, farzand ber deysan, uy ber deysan, hamma narsa senga beryapman. Qani menga admin deydi. Qani deydi? Yo siz bunda o'zingizni noyob qobiliyatlaringizni ishlata olishingiz kerak. Mana shu inkruzisda mana ishlaganim, insonlar mana shu biznesiga, sayohatga taklif qilganim, men borliqqa bera olganim bo'ladi. Qanday men sizga o'rgataman. Misol uchun, men ularga biznesini ko'rsataman. Mana inkruzis biznesi, mana shunday biznes bor. Sen bu biznesni qilib turib, sen ham sayohat qila olasan. Men insonlarga biznes va sayohat beryapman borliqqa. Har bir kelgan inson bilan ishlayapman, ham psixologik ishlayapman, ham inkruzis gapiryapman. Tushunyapsizmi? Bizda hozir sayohat insonni misol uchun bitta davlatga olib chiqmaydi, beshta davlatga olib chiqadi. Sizni bilasizmi, 10 darajangiz kengaydi. Siz bitta sayohatga chiqqaningiz, men psixologiyani shug'ullanib turganimda sirasi sayohatga chiqqanman, Hindiston sayohatga chiqqanman. Men shukronalikda yozsam ham his qilmasdim. Ey Allohim, o'zingga behisob shukr, uyim bor, erim bor, his qila olmasdim. Umuman his qil, chunki bizda dengiz yo'q yoki bo'lmasa men o'zimni mana shu territoriyamdan chiqmaganman. 10 daraja mana shunday bo'ladi, mana shu 10 daraja shu bo'ldi sizni. A sayohatga chiqqaningizda 10 darajangiz qanday? Mana kengayadi 10 daraja. Tana kengayadi. Mana shunaqangi birdan siz ko'rmagan joylaringizni ko'rasiz. Siz yemagan ovqatlaringizni, siz dengizni cho'milasiz. Siz o'zingizni, tanangizni, o'zingizni qalbingizga berasiz. Mana qalbingizga berasiz sayohatda. Har bir inson hattoki yosh chaqalog'im xohlaydi. Bilasizmi, siz dengizdagi o'tlarni ko'ra boshlaysiz. Dengizdagi misol uchun chiqonoqlarni ko'ra boshlaysiz. Sizni hayot 10 darajangiz kengaya boshlaydi. Qalb darajangiz kengaydi, tana. Men shundan keyin juda fikrlash doiram o'zgarib kelgan. Bilasizmi, 360 darajada. Sababi biz O'zbekistonda hammani uy joyi bor. Butun O'zbekistonni aholisida uy joyi yo'q. Kamdan kam ko'chada hech kim yotmaydi. Misol uchun yoki ularni ham dispanserga joylashtiradi. A ularda men shunaqangi aynan psixologlar bilan borganim uchun shunaqa jarayonlar men ko'rganmanda qalb etgan. Demak, men boy ekanman. Demak, men ongi etgan. Demak, men yaxshi sharoitda yashayotgan deb shukronalikni his qila boshlaganman. Tushunyapsizmi? Vibrasiyam ko'tarilgan. Aynan sayohat sizga mana shunday vibrasiyalarni beradi. Hayotingizni o'zgartirishni xohlasangiz, siz hayotingizda birgalikda diqqat markazimiz bir tizda har doim. Nima uchun men birdaniga ham sizga 5 kunlik masterclass psixologiyaga o'rgataman, ham 5 kunlik sizga parallel ongda. Bizning ongimiz juda ham ko'p funksiyali. Siz agar turmush o'rtoq, farzand, har birini komi eshityoq men dars o'tayapman. Har birini oldida siz mana shunday qotib turursangiz, qotib qolsangiz, bu ong darajangiz ishlamaydi degan. Siz hamma narsani parallel ravishda olib keta olasiz. Hamma vaziyatni parallel ravishda olib keta olasiz. Ish bo'ladimi, bir xil aytadi. Voy to'xtab tur, mana hali to'yim bor deydi. Voy to'xtab tur, hali manani qarzim bor deydi. Voy mani to'xtab tur deydi, anaqam bor deydi. Hamma narsani olib keta olasiz. Ayollarni ko'pchiligi mana shu bo'layotgan narsalar qiziqishi yo'q. Ruh tilingizdan siz muammolarni oldida, qarzdorlikni oldida yillar davomida mana shunday yopishib olasiz. Qan ey Alloh, o'zgartir, o'zgartir man holatim, lekin siz yopishib olgansiz unga. Mana shunday yopishib olgansiz. Mana bu sizning qarzdorligingiz bo'lsa, turmush o'rtog'ingiz bo'lsa, mana shunaqangi xudodan so'rayverasiz. O'zgartir, o'zgartir, o'zgartirdi. Lekin berish va olish qonuniga binoan siz parallel ravishda o'zingizni mana shu orzularingiz tomon ham qadam qo'yib ketaverishingiz kerak. Ham psixologik o'zingiz bilan ishlab ketaverishingiz kerak va mana shu vaziyatlaringiz o'tirib olib turib siz bilan ishlab yoki bo'lmasa juda travmalar bo'lmasa sizni ongingizda siz bemalol parallel ravishda orzularingizni qilib keta olasiz. Siz har doim biz nima uchun mana ong nima muammoga to'lami sizga hech qachon hayotingizga orzularingiz tortib bermaydi. Sababi ong yetadi. Sizda orzu qiziqish yo'q. Bor, lekin siz uni pulga taqiysiz.
Pulum bosa qilaman, pulum bosa qilaman. Men inkruzga ham misol taklif kiritib, siz shunaqangi biznes imkoniyati bor, siz shunaqangi sayohat, faqat imkoniyat haqida gapiramiz. Men gapiramanda, imkoniyat haqida gapirsa insonlar men pulim yo'q. Erim bilan munosabatim yomon. Farzandlarim yomon. Tushunyapsizmi? Sizni orzuingiz yo'qmi? Siz yillar davomida mana shu muammoda yashaysiz. Mana bu sizsiz. Siz har doim mana bu sizni vaziyatlaringiz. Bu sizni orzularingiz. Mana yulduzlar chizib ko'rsataman. Mana siz diqqat markazingizni nima qilasiz? Muammoga qaratasiz. Bu yerda o'zingizni xohishlaringiz mana yulduzlar bular qolib ketadi. Lekin siz bulardan uzilib, bularga diqqat markazingizni qarasangiz. Bularga diqqat mana bular paralel ongda hal bo'lib ketadi. Siz hattoki orzularingiz hozir yozing desa, nima orzu qilishi, nimalar yozishi kam sizga. Uy, mashina, joy, kiyim bo'ldi. Tillat, mana shu narsalar, 5-6 ta narsalar. Va siz mana shu jarayonlaringizda o'shalar bo'lmaguncha yashamaysiz, lahzalaringizda, jarayonlaringizda, vaziyatlaringizda yashamaysiz. Mana shunday ushlanib qolasiz. Mana shunday jarayonlaringizda qotib qolasiz. Bo'ldi siz qotdingiz degani, sizni endi hayotingizga kirib kelish uchun siz o'zingizni agar sizda yillar davomida muammolar bo'ladigan bo'lsa, bular uzilishi sal qiyinroq bo'ladi, lekin buni ham ishlasa bo'ladi. Qilganingizdan keyin siz qalb bilasizmi? Siz har doim qalbingiz xohlagan narsa yoki ong darajangiz o'zingiz tanangiz xohlagan narsa keyinroq qilamiz, hozir pul yo'q, hozir sharoitim yo'q, hozir bunaqa deb bosib kelasizda, ertaga siz katta million dollar xohlaysiz, 100 ming dollar uy xohlaysiz, qalb bilan tana edi. Sen ham kutib turasan, bizga nima berding? Nima berding san deydi, sen ham kutib turasan deydi. Tushunyapsizmi? Berish va olish qonun qoidani har doim ayol xohlasa, ayol ya'ni mana inkruzisda man har doim psixologiya mana inkruzis sayohat bitta, tushunyapsizmi? Inson ham psixologik ishlab sayohat qilmasa o'zgarishi qiyin. Qiyin man kursdoshlarimni misol man ko'rganman shunaqa qiyin sayohat qilsangiz sizda ong osti shunaqa ochiladi, qalb ochiladi sayohatni qilgan insonni qalb mana shunaqangi ochiladi. Chunki aynan 7 kun sayohat qilasiz, 10 kun sayohat qilib, qalbingiz mana shunday ochiq bo'ladi. Eslab ko'ring. Men misol uchun sayohat qilgan paytda dadam ko'p davlatga borganlar, Hindiston, Xitoy, Turkiya ham o'sha paytda juda zo'r pul topganlar. Juda ya'ni sog'liqlari ham zo'r bo'lgan. Onam bilan munosabatlari ham zo'r bo'lgan. Ishda faoliyatida dotsent mana shunaqangi katta unvonlarni olganlar. Sabab nimada? Men sayohatni nima uchun yaxshi ko'raman? Nima uchun men qalb kasbim psixologiya bo'lgan, mana sayohatni ham olib ketaman. U meni har doim yo'ldoshim. Biz parallel ravishda ishlayman. Men psixologiyani ishlab, sayohatni tashlab ketmayman. Ikkalasini birdaniga prorabotka qilaman. Men buni dadam, men otamni obrazim mana shu sayohatdagi obrazim mana ongim ko'p yiqigan, ya'ni kisra ko'p yiqigan o'ziga. Ko'p yillashtirgan. Va haqiqatan sayohat qilganim sari mana 1 yilda 1 marta, 2 marta sayohatga chiqqan joylarim bo'lgan. Mana o'sha hayotim, o'sha mana prorabotkalarim, hamma narsam ochiq bo'lgan. Pulam kelaveradi, ong kengayadi. Qizlar biz bitta narsani to'g'ri tushuninglar. Ham biz hamma narsani parallel ravishda bajarishimiz lozim. Ham o'zingiz bilan shug'ullanishi, ham ong darajangizni kengayishi, ham siz o'zingizga bera olishi. Prorabotkani master kit bilan qiladi, juda ham to'g'ri. Master kit sizni ong darajangizni o'zgartiradi. Mana shu sizga beradigan hayotingizni bilyapsizmi, sizni ongingiz qo'rqadi. Inkruzis desa hamma va bu lahatron yoki odamlarga foydasi tegmaydi, bu qanaqa kompaniya deb hali qo'rqasiz, chunki sizni hali ongingiz rivojlanmagan, hali ongingiz kengaymagan. Sizda qiziqish yo'q, siz qiziqishdan qo'rqasiz. Ya'ni qiziqsangiz, sizda pul yo'q, pul uzasiz, siz har doim pulga bog'laysiz. Bilasizmi, ko'pchilik bizni insonlarimiz mana shu asliyatini eslash uchun sizga men bu jarayonlarni aytib berishimdan, maqsadim sizni asliyatingizni uyg'otish,
Ongli yaşaş, ongli siz, ongli ravishda siz xohlasangiz, siz albatta bu narsani qilsangiz pul keladi. Siz ongli ravishda xohlasangiz, parallel ravishda orzuingiz tomon o'zingizning muammolaringiz birgalikda yechimi bilan kelishini siz anglay boshlaysiz. Demak, bugungi darsimiz bizni karpanman uchburchagi sizga vazifa, mana shu qaysi biri sizda bor, qor, zolim, qurbon, qutqaruvchi, mana shularni yozib chiqasiz va biz birgalikda keyingi darsgacha e'lonini beraman. Bugun hamma videoni ko'rsin va soat nechida bo'lishini yozinglar sizlar ham. Chunki kunduzi bo'lsa mana vaqtim ko'proq bo'ladi va inkruzis haqida, qalbshunoslik haqida, o'zingizni mana shu vaziyatlaringizni, qaysi vaziyatda uchburchak aylanib yurishingizni men sizga mana shu darslar orqali, anglash orqali siz mana shu hayotingizni, jarayonlaringizni o'zingiz only inson hayotida ongli tushungan inson biladi bu vaziyat o'y fikr vaqtincha. Demak, men buni o'ylaganim sari, bu vaziyatda qo'rilganim sari men kim bo'lib kuchim ketadi. Bir xilla ko'p sayohat qiladi. Sayohat qilganda ham birdaniga o'zingizni mana shu qalbshunoslik ishlaringiz olib ketsangiz bo'ladi. Hammasini biz har doim buni qilaman, keyin buni qilaman. Buni qilsam, keyin bu kutib turadi. Mana shundanda yo'q, hammasi parallel ravishda hal bo'lib ketadi. Sizni vaziyatlaringiz, sizni bu xohlayotganlaringiz sizga baxt, omad, hayotingizda asliyatingizni anglabgina erisha olasiz. Master klasslarimda sizga beradigan anglashlar, sizga beradigan mana shu praktikalarim shundan. Siz o'zingizni ongli kuzatuvchi bo'lasiz. Ong darajangizni bilasiz, qaysi darajaligini. Bilasizmi, men shunaqangi mana shu inkluzivni ishlagan ayollarni bilaman. Siz ham vaqtingiz bo'lsa ofisimga taklif qilardim. Ya'ni jonli offline ko'rishamiz. Sizga men yanada ko'rsat, siz ongingizga mana shu karpanman uchburchagidan zolim, qurbon, qutqaruvchi obrazdan, dasturdan chiqishingiz uchun ongli ravishda yozib borasiz va o'zingizni hayotingizga qiziqishni kiritasiz. Mana bu mana shu uchburchakdan chiqishimga menga birinchi o'rinda qalbshunoslik va inkruziz yordam. Men ikkalasini birdaniga yopib ketganman. Mana mana shu jarayonlarda qo'rilishim juda ham tez-tez vaziyatlar o'zgartirilgan. Tez-tez yashab o'tganman bu vaziyatlardan. Ya'ni yashab o'tishni xohlamay bostirib buna qilib ikkita mana shu birdaniga men o'zimni qalbimni xohishlarimni bera olganman. Men uchun sayohat qilish uchun pul yoki bir komanda qilish uchun inkruzi yo'q. Men uchun o'zimni xohishlarim bo'lgan. Meni o'zimni asliyatim anglash bo'lgan. Bu men hamma ota-onasini uyidan copy paste qiladi, yashayapsiz hozir siz. Siz yashash uchun keldingiz, lekin siz hozirgi ongingiz, ota-onangizni ong darajangizni anaqasini obrazlarini ko'tarib yuribsiz. Obrazlarini mana shu paytgacha ota-onam obrazini ko'tarib, menda ham qutqaruvchilik bo'lgan, menda ham kimdir ota-onamga bir narsa ammalarim bilan gaplashib qo'yish his-tuyg'usi bo'lgan, menda ham qutqaruvchilik juda ham 100% bo'lgan, lekin men ana shuni psixologiyani anglab, ya'ni inkruzis biznesini mana shunday yaray qiziqishlarim bilan shu asliyatimni anglay boshladim. Aslida kimligimni, aslida bu hayotga nima uchun kelganimni anglay boshladim. Men bu hayotdagi vazifalarimni anglay boshladim va borliqqa bera boshladim. Bera boshladim. Berganim sari borliqdan men olishni emas. Ko'pchilik ish solib pul olish, faqat dardi olishda bo'ladi. Olsam deydi. Albatta olishdi, balans qoldi. Siz karmichski va o'zingizni hamma vaz, siz qotib qolasiz. Berishda bo'lsangiz, mana men har bir inson bilan inkruzivda gaplashaman, muloqot qilaman, ularga biznes sayohatni taklif qilaman, ham psixologiyani ularga men beraman. Ko'pchilik men odamlarga etkim kelmaydi, men bunaqa, lekin bu men qiziqtiradi. Menga insonlar bilan muloqot qilish qiziq, ya'ni mana hozir offlayn uchrashyapmiz. Efirda bilasizmi, men Buxoroda hatto o'zimiz viloyatlarimizda ham sayohat qilaman. 7-1da 7-1ga kelganimizda men kanalimga ham tashkam rizq muloqotdadir degan. Mana oddiy psixologiyani bizda hozir mana shuni berish va olish qonuni sifatida dars o'tilyapti. Mana shu o'zimizni mana 7-bahoda Naqshbandini ziyorat qilayotganimizda shunday chiqib kiraverish eshigida shuni yozib qo'ydi. Rizq muloqotdadir degan.
Yani ben şimdi ciddiyem inkruzisi işletkenimden, ciddiyem o zaman biznesim, sayıhatım varlığına hursan bop gittim. Demek ben insanlar bile mülaqat kılıp, o zaman beriş ve alış kanunumun rızkını yaratarken ben. Ben insanlarga berarken ben, yani ben insanlar sayıhatke çıkıyorsam, ben ulaga biznesi kursasam, bana şunu yakşılap çöntürüp versem, ula bilen işlesem, ula sayıhatke çıkan 10 derecesi, ula Allah'ta tanıyı başlarken. Hatta ki hadisle deyem bu, Allah'ım ben yaratken güzel güzel yurtları barıp koruyayım diken. Tushunyapsizmi? Siz hozir ish, uy, ish, uyga borasiz yo uyingizdan chiqmaysiz, erim ruxsat bo'ldi. Sizni qalb doirangiz ham shunaqa, ong doirangiz ham shunaqa, sizni doirangiz shu degan. Men sizni bunda ayblamayapman, siz ham o'zingiz ayblamang, lekin sizga imkoniyat ham beryapman. Bizni Allohim vaziyatimizni o'zgartirish uchun imkoniyat beradi. Bu imkoniyatdan siz asliyatingizni anglaysiz. Birinchi o'rinda siz qilayotgan ishingizdan maza qilasiz. Siz berishni boshlaysiz. Hech qanday shartsiz insonlarga mana shunday imkoniyatlar haqida gapira boshlaysiz. Bizning ko'pchiligimiz imkoniyat haqida gapirmaymiz. Mana hozir sizga aytgan uyat. Undan ko'ra biz imkoniyat haqida gapirishdan ko'ra ota-onamni, ammalari opa singillar bilan munosabat haqida gaplashishni yaxshi ko'ramiz. G'ibat yo bo'lmasa onamni kelinim bilan munosabatlari haqida gaplashib nima beryapsiz borliqqa? G'ibat beryapsiz. Qaytishda ham xuddi shu narsa kelib keladi. Siz sayohat shogirdlarim orasida, lekin boshqa kasbda yuribsiz. Tushunyapsizmi? Eng og'riqli joyi mana shunda siz sразу qalb on yopiladi. Bo'ldi, umuman anaqa qila olmaysiz, yo'lingizni topa olmay qolasiz. Aytasiz, mana shunaqa bo'lganda, men sayohatni xohlar ekanman, shu psixologiya, lekin buxgalterlik qilganman, o'qituvchilik qilganman. Pul topardim, hech o'zimga buyurmasdi. Men aytardim, nega menda bunaqa jarayonniki? Men o'zim olib keta olmay, Gerbalayevda ham o'zim anaqa qilganman, mana shu pitaniyasini qilganman. Lekin o'zimni jarayonimni topa olmaganman. O'zimni asliyatimni topa olmaganman. Qiynalish bo'lgan, vaziyatlarimda sog'lomsizliklar bo'lgan, kasal bo'lganman. Nima uchun? Chunki men o'zimni xohishlarimni bajarmadim. Men o'zim yaxshi ko'rgan kasbda ishlamayapman. Men o'zim yaxshi ko'rgan, o'zimni nima deydi? Qalbimdagi men orzularim, bolalikdagi orzularim, o'sha qilgan orzularimni men amalga oshirmayapman. Men orzularimni erga, pulga bog'laganman. Men orzularimni ota-onamga bog'laganman. Ya'ni ular o'sha yo'ltira berishadi. Erim turmush o'rtam qachon bo'lsa, qachon pul topsa sayohat uchun, men o'shanda sayohat qilaman deb o'zimga qalb va'dalarini berib, natijada kasal bo'lib qolasiz. Mana asliyatingni angladigan siz hech bir vaziyatingizni hech kimga bog'lashish shart emas, ota-onangizga bog'lashish shart emas, turmush o'rtog'ingizni boyishini kutish shart emas. Men shunaqa bo'lgan. Hech narsani kutmaysiz. Siz o'zingiz qadam bosishingiz kerak. Hayotingiz uchun o'zingiz qadam boshlashingiz kerak. O'zingiz bu orzular sizniki. Nima uchun hayotingizga orzular ushalmaydi? Chunki ko'pchilik ayol orzusini erga bog'laydi. Farzandim, birov bilan gaplashsam, men deydi, qachon anaqa bo'lsam, farzandim ushaltirib beradi. Ota-onam yo'q. Unaqa emas. Siz mana shu paytda borliqdan uzilasiz. Bo'ldi. Mana shunday uzilasiz-da, borliq aytadi, "Mandan yordam san so'ramasdan, bermasdan san insonlardan qilasan, marhamat ular seni amalga oshirsin" deydi. Mana biz eng katta mana shu yerdagi nuqtamiz ham mana shundan boshlanadi. Biz har doim vaziyatlarni hammadan kutamiz. Uy berishini erimizni istaymi yoki farzandni, mana shunday qilib biz o'zimizdan kelayotgan rizq, o'zimiz qalb kasbimiz, asliyatimizni unutamiz va jarayonlarda qovrilishni boshlaymiz. Mana shunaqangi jarayonlardan qovrilish biz asta-sekin qalbimizni, tanamizni 10 darajamizni yemira boshlaydi. Chunki biz o'zimiz bilamiz xohishlarimizni, biz o'zimizni nima deydi? O'zimizni vaziyatlarimiz bilamiz, lekin biz qilmaymiz. Biz undan ko'ra erimizni tergash, xiyonati, yana nima deydi, farzandimizni ikki olgani miyamizga, ongimizga, qalbimizga keraksiz vaziyatlarni tortib olamiz. Umuman sizni hayotingizga qarang. Kerak, nokerak bo'lmaydi, lekin siz hayotingizga olish ongida bo'lsangiz, hayotingizga hamma vaziyatni tortib olasiz.
Haz kızla gelir mi? Aşağıya gelir mi? Zor. Oşanaga kızım qarab ketgan ekan. Shuning uchun bizani vaziyatimiz har doim o'zgarmasligining sababi ham. Yana kimi qanaqa savollari bor? Bugungi dars bo'yicha, bugungi master class bo'yicha siz bu video orqali siz o'zingizni hozirgi darajangizni aniqlaysiz. Siz hozirgi darajangizni men o'zingizni bu gapni ayblash uchun emas, siz o'zingizni anglab turib anglagan inson o'zini vaziyatini o'zgartira oladi. Ya'ni keyingi hayot uchun o'zi bilan o'zingiz kelishib olasiz. Bizda ko'pchilik o'zi bilan o'zi kelishib olishi eng yan borgu energiyasi. Erkek va ayollik energiyasi. Mana shu balans, garmoniyaga kelishish bu siz o'zingiz kelishib olish degani. Ko'pchilik yana shu joyda gapirib o'tishim kerak. Xohlaydi. İnkruzga azoyam bo'lishgan, lekin miya yana muammoga ketadi. Erim ruxsat bermayapti, pul topa olmayapman, gapirishni xohlamayman. Manda bunaqa yana biz o'sha paytdan boshlab yana siz asliyatingizni unuta boshlaysiz. Sizni yana yopilish boshlanadi. Siz qalbingizga qanday to'g'ri niyatlar, qarorlar qilganingizdagina sizda qalb doirangiz ochila boshlaydi. Siz muammo haqida o'yladingizmi? Siz muammo haqida gapirdingizmi? Yashayapsiz, shunda bo'ldi siz yo'lingizdan adashasiz. Sizda qalb doirangiz shuna yopiladi, bekiladi. Ong shu paytda bekiladi. Ongingiz bir narsani qabul qila olmayapti, demak u qattiqlashgan, bekilgan degan. Avtomat ravishda o'z taqdiringizdan uzoqlasha boshlaysiz. O'zingiz Allohim bergan taqdirdan uzoqlasha boshlaysiz. Karpanman uch burchagi mana shunday. Sizni taqdiringizni Allohim belgilab eng go'zal taqdir qilib qo'yadi. Lekin biz qutqaruvchi zot mana A chizig'dan B chizig'imiz, bizani taqdir yo'limiz bu. Mana A chizig'dan B chizig'. Lekin biz nima qilamiz? Ota-onani hayotiga aralashamiz. Ko'ra olmay qolasiz. Umuman yo'lingizdan adashib ketasiz. Umuman o'zingiz maqsadingiz nima yo'q, bu hayot asliyatingni angla. Mana shu A chizig'dan B chizig'i sizni o'zingiz xohishlaringiz, orzularingiz bo'ladi. Sizni ongingizda zolim dasturi bormi? Siz faqat shunaqa dastur totib olasiz. Ota-onangiz bilan bor. Aynan mana ota-onam shu dasturim bo'yicha chaqiryapti. Ya'ni ularni kimdir munosabati yomonlashib qoladi yoki kimdir ularni qiynaydi yoki kimdir ularni kasal qiladi. Chunki bu dastur sizda bor. Sizni aynan bu dastur bezovta qilyaptimi? Sizni ota-onangizni kimdir qiynagani bezovta qilyaptimi? Demak, sizda zolimlik dasturi sizda bor. Ona jirtva. Ona kelinni oldida jirtvalik qilyapti. Shu qarindoshlarini erdi oldida jert va qurbon bo'lyaptimi? Demak, qurbon dasturi sizda bor degan. Onangizga rahmingiz kelib ketadi. Onangizni borib shunday yordamlar bir narsalar qilgisi kelib ketadi. Biling, bu dastur sizda bor. Dasturlarimni ishlagan. Mani butun umr emas, mani otamni ota-onasi qiynagan. Demak, menda shu dastur bo'lgan. Men shu on ko'zim orqali shu vaziyatlarni tortganman. Demak, biz mana shu dasturlarimizni qutqaruvchi qutqaruvchi qanaqa bo'ladi? Demak, qutqaruvchi bo'lish shart. Ota-onasi pulsiz qolganda har doim o'ziga ishlatmasa ham qutqarishi shart, chunki uni miyasida qutqaruvchi obrazi yuradi. Qutqaruvchi bo'lgan inson hech qachon Allohga ishonmaydi. Sababi u qutqarishi kerak, sababi u yordam berish kerak. Menda ham shunaqa, men har doim Allohni mandan zo'r Alloh ota-onamga yordam bera oladi. Bilasizmi, bu ilohiy tizimga ishonish, bu Allohga ishonish deyiladi. Mana shunaqangiz o'z taqdiringizni
yo'lingizni adashasiz, kimlardir o'zini turmush o'rtog'i bilan har xil vaziyatlarda tortib oladi hayotingizni va taqdiringizni ko'ra olmaysiz, his qila olmaysiz taqdiringizni. O'zingizni asliyatingizni unutasiz. Muammo bormi? Siz hammani hayotiga aralashib yuribsiz degan bu dastur albatta sizda bor degan. Xudo xolasa bugun birinchi kun mana shu ko'rayotgan insonlarim mana shu murojaatim orqali sizni hali bu hayotingizda vaziyatlaringiz qiynayaptimi? Demak siz bilingki bu vaziyat sizda bor. Bilasizmi? Mana shunaqangi o'zim musumda ishlashlarim natijalarim ham aytib ketdik. Mana ota-onam, otam o'zini singillari bilan, ukalari bilan yaxshi bo'lib ketdi. Chunki men o'zimni ongimdagi dasturni ishladim. Men o'zimni mana shu qurbon zolim qutqaruvchi dasturlarim ishladim va ukalari bilan gaplashma ketgandilar dadam. Ukalari bilan gaplashib ketdilar. Ota-onasi bilan yaxshi bo'ldilar mana. O'tgan yili mart oyida vafot etishgan yaxshi bo'lib, inoq bo'lib ketdi. Onam o'zini qaynin singillari bilan, ovsinlari bilan, qaynukalari bilan yaxshi bo'la olmagan. Chunki bu mani mani ongimda bo'lgan, men shu vaziyatlarni tortganman va mana shu vaziyatda qovrilib yashaganmiz. Biz ish bo'lmagan dardimiz, shu muammolarni yechish bilan o'tga qiynalish, bizni kimdir hozir ishonasizmi? Oppoq chopoqmiz, to'yladi, birgamiz, xohlasangiz videolarimni tashlashim mumkin. Mana ammamlar ham hamma kanallarimda bor. Shunaqangi yaxshimizki, men bir paytlar yomon bo'lgan urushgan ammalarim bilan ham hozir mana shunday inoq. Chunki men miyamdagi dasturlarimni, chunki men olganimdan keyin ular meni qiynamay qo'ydi. Chunki men jabrdiyda emasman. Zolim bo'lmay qo'ydim. Hiç qutqaruvchi bo'lmay qo'ydim. O'zim ong dasturimni ishladim. Bunga ham albatta vaqt kerak, mehnat kerak. Insonni mana shu darajadagi olayotgan natijalari mehnatlari orqasida. Albatta men mehnat mana shu darajalarni juda ham tushunib, turmush o'rtog'im bilan munosabatda ong darajangizni siz biling, taqdiringizni turmush o'rtog'i bilan yashash kerak bo'lsa, uni nima deydi, uylanib ketgan baribir yashaysiz, chunki Allohning taqdiri go'zal bo'ladi. Lekin ungacha siz o'zingiz ong darajalaringizni sizni uyg'otish uchun har bir vaziyat beriladi. Ya'ni sen dasturingni aniqla. Sani dasturlaring orqali ko'ryapsan. Xiyonatmi? Sanda bor bu dastur. Ishla, mana shu qurbon zolim qutqaruv uchun ishla. Sen ongingni o'zgartirdingmi? Sen hayotingni o'zgar, sen turmush o'rtoq o'zgarmaydi aslida. O'sha turadi.